Uyghur elida Uyghur milliy madaniyati dafsanda qilinayotganligi ayblanayotganda O'zbekiston poytaxti Toshkent shahrida xalqaro Uyg'ur rassomlar ko'rgazmasi ochildi. Madaniy meros deb atalgan mazkur ko'rgazma 30-sentyabrdan 6-oktyabrgacha Toshkent fotosuratlar saroyida davom qiladi. Mazkur ko'rgazmaga O'zbekiston, Amerika, Germaniya, Angliya, Rossiya, Qozog'iston va Qirg'izistonda ijod qilingan Uyg'ur rassomlarining 100 parchadan ortiq asari tomoshabinlarning huzuriga sunildi. Bu Uyg'ur rassomlarining tunji qatimliq cho'ng ko'lamdagi xalqaro ko'rgazma faoliyati hisoblanadi ekan. 30-sentyabr kuni faoliyatning ochilish murosimi o'tkazilgandan keyin ko'rgazma ziyoratchilarga ochib etildi. Mazkur ko'rgazma yosh rassom Gulnaz Tursun va Toshkent shahrining Sergel tuman Uyg'ur jamoatining tashabbusida O'zbekiston Uyg'ur jamoati, O'zbekiston Go'zal san'at akademiyasi va Toshkent fotosuratlar saroyining qo'llab-quvvatlashida tashkil qilindi. Mazkur ko'rgazmaga O'zbekiston xalq rassomi, O'zbekiston Go'zal san'at akademiyasining faxriy akademiki professor Lekim Ibrohimov yetakchilik qildi. Jenevada chaqirilayotgan BDT Kishilik huquq kengashining 54-navbatdagi yig'iniga qatnashayotgan Dunyo Uyg'ur qurultiyi Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini har tarafda o'ttirg'a qo'ydi. Yig'inda so'z qilish salohiyatiga erishgan Zumratay Erkin xonim yig'inda qilgan so'zida navbatda Uyg'ur ayollarining tarixda misli ko'rilmagan darajada og'ir xavfga duch kelganligini, Uyg'ur ayollarining hech bir sababsiz va gunohsiz holda jazo lagerlarida, turmalarda va majburiy emgak maydonlarida tutib turilayotganligini, ularning jismoniy va ruhiy jihatdan og'ir qiynashga, xo'rlashga, hatto tajovuzga uchrayotganligini, jazo lagerlarida majburiy tug'mas qildirilganligini, sabiy bolalarning ota-onalaridan majburiy ayirib etilganligini, Uyg'ur ayollarining Xitoy erlari bilan majburiy to'y qildirilayotganligini o'ttirg'a qo'ydi. Yig'inda Xitoy vakillari bu jinoyatlarni oqlashga uringan bo'lsa-mu, lekin yig'inda so'z qilgan Tibet vakili Tibetdagi Sharq Turkistondagiga o'xshashla ayollar bolalarga qartilgan assimilyatsiya va qirg'inchilik siyosati borligini o'ttirg'a qo'ygan. Xitoyning sharqiy rayonidagi Jijang o'lkasining markaziy Xongjuda o'tkazilgan 19-navbatlik Osiyo tanharkat musobaqasida tanharkatchilarning kiyimidagi nomerdan o'tirg'i chiqqan bir rasm cheklangan. E'lanishicha, ikki ayol tanharkatchining kiyimidagi nomerlar 4-iyun Tiananmen qirg'inchiligini aks ettirdi deb qaralganligi uchun torlarda munozara qo'zg'agan va cheklangan. Ma'lum bo'lishicha, Xitoy tanharkatchilar Lin Yui bilan Vuyanning musobaqa nomeri 1ga kelganda 64 hosil bo'lgan bo'lib, bu Tiananmen qirg'inchiligini eslatadi deb qaralgan. E'lanishicha, Koreya dengiz qirg'oqi muhofazat atriti kema bilan kelgan va qonunsiz holda chegaradan kirmoqchi bo'lgan 22 nafar Xitoy fuqarosini tutib olgan. Xitoy fuqarolaridan 21 kishi qutqizish kiyimi kiyib qirg'oqqa qarab uzgandan keyin portga yaqin joyda tutilgan bo'lib, ularning biri naq maydondan qochib ketgan. Soqchilar keyin Seulning janubiga 29 kilometr keladigan Ansonda qochib ketgan kishini tutib dengiz qirg'oqi muhofazat atritiga topshirib bergan. Hindiston soqchilari Xitoydan mablag' topshirib olganlik o'ttirg'a qo'yilgan Newsklik xabar to'rbitining ishxonalarini va bir qism jurnalistlarning uyini oqtirgan. Xabarlarda zarba berish jarayonida mazkur torning bash muharririni o'z ichiga olgan 2 kishining qo'lga olinganligi va nurg'un hujjat va uskunalarning qo'lga tushirilganligi bayon qilingan. E'lanishicha, 2 yil burun o'ttirg'a qo'yilgan Yevropa siyosiy jamiyati 10-oyning 5-kuni Yevropa ittifoqining navbatchi raisligini o'taydigan Ispaniyaning sohibxonlik qilishi bilan Granada shahrida uchrashib, Yevropaning kelgusi uchun yo'l xaritasi bekitdi ekan. Madrid va Bryusseldagi diplomatik manbalardan kelgan uchurlarga qaraganda, Ozarbayjon prezidenti Ilham Aliyev va Armeniya bosh ministri Nikol Pashinyan yig'inlarga qatnashib uchrashish o'tkazdi ekan.